Allohim, senga yaratgan narsalaring adadicha hamd bo'lsin. Senga arshing vaznicha hamd bo'lsin. Senga kalimalaring siyohicha hamd bo'lsin. Senga yo suyukligim to rozi bo'lguningcha hamd bo'lsin. Senga rozi bo'lgan chog'ingda ham hamd bo'lsin. Senga roziligingdan keyin ham hamd bo'lsin. Ya Allohim, sharafli tug'ilmish zotga, maqtalgan ulug' zotga, borliqdagi eng yaxshi zotga rahmating bo'lsin. Ya Allohim, sayyidimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga avvalgilarning ichida, oxirgilarning ichida salovat ayt hamda u zotga Malaul a'loda, farishtalar huzurida ham salovat yog'dir. Ya Allohim, sendan bizni haddan oshiradigan boylikdan panoh tilaymiz. Sendan seni unuttiradigan kambag'allikdan panoh tilaymiz. Sendan bizga ozor beradigan do'stdan panoh tilaymiz. Sendan bizni chalg'itib, band qiladigan dunyodan panoh tilaymiz. Ya Allohim, bir lahza sening marhamatingga sazovor bo'lish dunyo va undagi barcha narsadan afzaldir. Sening huzuringda ofiyat va omonlik, salomatlik va iymon bor. Sening huzuringda bo'lmoq naqadar buyuk sharafdir. Senga yolvorib roz aytsak, bizni eshitasan. Sendan so'rasak berasan. O'zing hukm qilasan. Sen huzuringdagi farishtalarga shunday deysan: Ey farishtalarim, meni suyganga qaramaysizlarmi? Meni zikr qilib o'tirganlarga.